Assalomu alaykum Sport Sus kanali obunachilari. Kunning eng muhim xabarlari bilan Sport 24 dasturi. Afrika Kubogi guruh bosqichi O'zbekistonda bo'lib o'tadimi? Nasaf, Navbahor va yana 3 klubda qarzdorlik mavjud. Barcelona sobiq prezidenti Bartomeu hibsga olindi. Ashurmatovning yangi jamoasidagi debyuti omadsiz chiqdi. Ronaldo xato transfer. Dinamo 2 nafar legioner bilan kelishuvga erishdi. Beckham Messi va Ronaldoni o'z jamoasiga olib keladimi? Ronaldo yaxshi o'ynamagan yoshlar bilan gaplashib qo'yadi. Afrika Kubogi F guruhi bahslari Tojikiston poytaxti Dushanbe shahrida bo'lib o'tadi. Bu haqda Afrika rasmiy sayti xabar tarqatdi. Ishtirokchi assotsiatsiyalar bilan davom etgan uzoq muzokaralardan so'ng ushbu qarorga kelindi. Eslatib o'tamiz, mazkur guruhdan Qirg'izistonning Oloy, Tojikistonning Xo'jand, Turkmanistonning Oltin asr jamoalari o'rin olgan. Guruhdagi 4-chi ishtirokchi esa AGMK yoki Nasaf jamoalardan biri bo'ladi. Olmaliqning AGMK klubi Osiyo Chempionlar Ligasining bir o'yindan iborat play-off bahsida Qatarning Al-Garafa jamoasini mag'lub etsa, OCLning guruh bosqichiga yo'l oladi. O'z-o'zidan Nasaf Afrika Kubogida ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ladi. Aks holda AGMK o'z ishtirokini Afrika Kubogida davom ettiradi. Avvalroq USPFL bosh direktori vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev Afrika Kubogining F guruhi bahslariga O'zbekiston mezbonlik qilish mumkinligini aytib o'tgandi. Ayni damda transfer oynasi ochiq va u 12 martga qadar davom etadi. Klublar mavsum oldidan o'z tarkiblarini yangi futbolchilar bilan to'ldirib borishmoqda. Klublar USPFLga kerakli hujjatlarni topshirib ulgurdimi? Musobaqalar o'tkazish bo'limi boshlig'i Sardor Qudratullayevning taqdim etgan ma'lumotlariga ko'ra, ba'zi klublar hujjatlarni rasmiylashtirish masalasida kechikmoqda. Aytish lozimki, bu yildan boshlab klublar MyLiga orqali elektron ro'yxatga olinmoqda. Hozirga qadar Nasaf, Qizilqum, Bunyodkor, Sug'diyona va Andijon klublari bilan bog'liq kichik muammolar mavjud. Ular mazkur muammolarni bartaraf etish uchun harakat qilishmoqda. Mazkur klublar o'zlari uchun belgilangan muddatlarga ulgurmagan bo'lsa-da, biz ularga qo'ldan kelgancha yordam bermoqdamiz. Ammo 12-martdan keyin ularga USPFL yordam bera olmaydi. Umid qilamizki, klublar mavsum startiga qadar barcha kamchiliklarni bartaraf etib ulgurishadi, deb aytib o'tdi Qudratullayev. Shuningdek, Nasaf, Sug'diyona, Navbahor, Bunyodkor, Surxon kabi klublarda qarzdorliklar mavjud. Ma'lumot uchun, shu yilning 5-fevral kuni UEFA futbolchilar maqomi va o'tishi bo'yicha qo'mita 7 futbol klubiga nisbatan legioner futbolchilarni ro'yxatdan o'tkazdi uchun taqiq qo'ygandi. Ular orasidan Nasaf, Bunyodkor va Qo'qon futbol klublari legioner bilan bog'liq muammoni hal etdi. Sug'diyona, Surxon, Oqtepa va Buxoro klublariga nisbatan taqiq esa o'z kuchida qolmoqda. Barcelona sobiq prezidenti Josep Maria Bartomeu, ijrochi direktor Oscar Grau va yuridik bo'lim rahbari Ramon Gomez Ponti politsiya tomonidan hibsga olindi. Ma'lumotlarga qaraganda, 1 mart kuni Barcelona ofisida tintuv o'tkazilgan Bartomeu, Grau va Ponti klubning ijtimoiy tarmoqdagi faoliyati bo'yicha qo'lga olingani aytilmoqda. Barcelona klubi hozircha bunga rasmiy munosabat bildirgani yo'q. 7 mart kuni Barcelona prezidentligi uchun saylov bo'ladi. Rahbar lavozimiga Joan Laporta, Victor Font va Toni Freixa da'vogarlik qilmoqda. Bugun Janubiy Koreya K-ligasida 1-chi tur o'yinlari davom ettirilyapti. Hamyurtimiz Rustam Ashurmatov faoliyat olib boradigan Gangmong jamoasi safarda OCL'ning amaldagi g'olibi Ulsan Hyundai klubiga qarshi bahs olib bordi va yakunda 0-5 hisobida mag'lub bo'ldi. Ashurmatov debyut uchrashuvida 90 daqiqa to'p tepdi. Jamoaning kelgusi o'yini 6 mart kuni Pohang Steelers klubiga qarshi bo'lib o'tadi. Italiya terma jamoasi va A seriya bir qator grandlari sobiq futbolchisi Antonio Cassano Cristiano Ronaldoning Juventusga o'tishi o'zini oqlamagani haqida fikr bildirdi. Juventus Ronaldoni Chempionlar Ligasini yutish uchun xarid qilgandi, ammo u kelgach turinliklar oldingi natijalarini ham takrorlay olmadi. Cristiano kelgunga qadar keksa seniora 2 marotaba Chempionlar Ligasi finalida o'ynadi. Scudetto'ni esa Ronaldosiz ham yutsa bo'lardi. Mening fikrimcha, uning transferi muvaffaqiyatsiz chiqdi, dedi Cassano. Ma'lumki, Samarqandning Dinamo jamoasi mavsumga tayyorgarlik davomida seleksiya ishlarini ham faol olib boryapti. Shu bois xorijlik futbolchilarning xizmatidan foydalanish maqsadida bir qator legionerlar taklif qilingandi. Sport so'z olgan ma'lumotlarga qaraganda, hozirga qadar 2 nafar legioner bilan shartnoma imzolangan. Jumladan Oleg Marchuk hamda Mikhailo Udot yangi mavsumda Dinamo sharafini himoya qiladi. Shuningdek, yaqinda Dinamoga ukrainalik markaziy himoyachi Dmitro Sidorenko ham qo'shilgan. Hozircha uning klubda qolishi yoki qolmasligi ma'lum emas. Agar u ham jamoa bosh murabbiyi Hakim Fayzullayevda iliq taassurot qoldirsa, joriy chempionatni Samarqandda boshlashi mumkin.
David Beckham o'ziga tegishli bo'lgan Inter Miami klubiga Lionel Messi va Cristiano Ronaldo'ning o'tishi mumkinligi borasida o'z fikrini bildirdi. Futbolchi birinchi navbatda jamoamizga to'g'ri kelishi kerak. U g'alabaga chanqoq bo'lishi lozim. Qaysi futbolchi bilan muloqotda bo'lsak ham uning motivatsiyasiga ishonch hosil qilamiz. Albatta, biz jamoaga yaxshi futbolchilarni jalb qilmoqchimiz. Miami bu ajoyib joy va biz Messi va Ronaldo singari futbolchilarni jalb qilishga intilamiz, dedi Beckham. Juventus bosh murabbiyi Andre Pirlo A seriyaning 24-turda Verona bilan ochko bo'lishgandan keyin yosh futbolchilarning harakatidan norozi ekanini bildirdi. Biz og'ir o'yin bo'lishini bilsak-da, hisob bizni ajablantirdi. Biz oldinga chiqib oldik, lekin ustunlikni ushlab qola bilmadik. O'yinda muhim detallar bor. Afsuski, yosh o'yinchilar buni tushunmayapti. Mana shu mayda-chuyda narsalar natijaga ta'sir qilyapti. Bizga tajribali futbolchilar yetishmayapti. Yoshlar esa o'yinning qaysi tomonga oqib borayotganini ko'ra olmayapti. Men Cristiano Ronaldo va Alessandrodan yoshlar bilan gaplashib qo'yishini so'radim, lekin bu ham ularga kamlik qilsa kerak, dedi Pirlo.